23 mart 26-yil. Yarmigacha навес, leksan yopilgan, bu yog'iga uzum chiqadi. Xo'p. Bunaqasi 5 metrga 19 metr, 18,50. Balandligi 4 metr. Uzum baylaganida qulay joylari bor. Tomoniga leksan yopib berganmiz. Sahna yarmigacha yomg'ir tushmay turadi. Keyin bu yerda yana qizil joyi bor. Uzumga valish ham qilib berganmiz, oddiy qilib. Bu 460 ga 19 metr. Xo'p, och seriyaga tomli mokri, keyin tillarang kombinatsiya bo'lgan kraskasi. Hali tumbalarni tagiga beton qo'yib, keyin buni tushirib qo'yamiz pastga.